Biz yashab turgan olamda bizni lol qoldiradigan, hayratlanadigan ma'lumotlar juda ham ko'p. Bugun shulardan 3tasini sizlarga taqdim etamiz. Bu albatta bilganlar uchun eslatma, bilmaganlar uchun yangilik bo'ladi. Undan oldin kanalimga obuna bo'lib, kanalimdagi videolarga like bosib o'tib ketishingizni iltimos qilaman. Assalomu alaykum. Demak, birinchi beradigan ma'lumotlarimiz qarg'alarning do'stligi haqida. Qarg'alar juda ham sodiq do'st hisoblanar ekan. Ulardan birrontasi yaralanadigan bo'lsa, u oyoqqa turib ketgunicha boshqa qarg'alar unga yemish olib kelib, uni boqishda xizmat qilar ekan. Chayondagi Allohning bergan mo'jizalariga qarang. Chayon bir yil hech narsa yemasdan yashab yura olar ekan. U bir necha hafta muzlatilgan holda ham saqlanishi mumkin ekan va shundan keyin uni eritishganda u yana yaxshi holatda tirik holda harakatlanishni boshlar ekan. G'arb olimlari Qur'ondan xato izlaydilar va Naml surasi 18-oyatni misol keltiradi. Ey chumolilar, maskanlaringa kiringlar. Sulaymon va uning askarlari sizlarni bilmasdan sindirib yubormasinlar. Oyatini xato deb hisoblaydilar va chumolilar tirik jonzot, u yumshoq go'shtdan iborat ekanligini aytishadi. Oradan 2 yil ham vaqt o'tmaydiki, fanda shu narsa isbotlab o'z tasdig'ini topadi. Chumolilarning 75% kristaldan iborat ekan. Alloh taolo mittigina jonzotga shunday mo'jizani joylab qo'ygani har qaysi insonni hayratlantirmasdan iloji yo'q. Bugungi sizlarga bergan ma'lumotlarimiz yangilik bo'ldi degan umiddamiz. Agar berayotgan ma'lumotlarimiz sizlarga yoqayotgan bo'lsa, yangilik bo'layotgan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib, kanalimizni kuzatishda davom eting. Sizlar bilan kelgusida bir-biridan qiziq, juda ham ajoyib qiziqarli ma'lumotlar bilan Fakt bor kanalda didor ko'rishguncha salomat bo'ling deb qolaman. Assalomu alaykum.